Hammaga salom, sizlar bilan Sirli ma'lumotlar TV YouTube kanali. Kechagina tanishuvlar ovozli chatida tanishadigan ovozli chatda bitta vodiylik yigit bilan gaplashib qoldim. Shuni Parkentga bo'lgan munosabatini ko'rib men hayron qoldim. Sizlar ham eshitinglar, baho beringlar. Ketdik. 4 ta portalida quyidagilar taqiq. Toshkent shahar qatnashuvchilar soni 2. Shahardan chiqish uchun panjarani bosing. Alo. Selam, assalomu alaykum. Alis, sokit, zonuz, charchamasdan. Zonuz, rahmat, sizsiz, sizga yaxshi rahmat. Qatdan ko'chi? Andijon, aka. Ha. O'z qayerda? Men Toshkentga olyapman, aka. Qayerda? Parkentda. Ayya, o'zi qaysi parkentda? Tinch bo'ladi, xudoga shukr. Ayya, qachon o'sha parkent qatidan so'ngin? Qatini bilan. Aka, mana Jina bozor, Pravdani bilaman, aloqaga. Siz aytgan joylar parkentga kirmaydi lekin. Ha, o'sha tarafdan bilaman. U yuqori chirchiqqa kiradi. Ha, parkentdan nimaga boradi? Sulcha Bomir, Sulcha parkentda, Sulcha qishlog'i. Bor, bor. Asitte bo'lgan bo'l Sulchada. Suncha, Kumushkon, Soqol, Zarkent degan shuni dam oladigan ziyoratgohlari bor. Ha, Zarkentni bilaman. O'zingiz qaysidasiz? Parkentda. Bozorini pastrog'idan, sentrdan aka. Ha, Sulchada bitta Mo'minjon degan bola bor edi. Sulchada tanishim yo'q ekan aka. U Changidan ekan o'zi aslida u bola. Ha. Fermer bolalar. Yo'q. Aytsa, Sumchadan lager ham bormi? Ha, Sumchada lager bor, Soqoqda lager bor. Ha, Sumchani aka lager ashi bolalar kiydi. Ha. Lagerga bormaganmiz aka biz. Lekin parkent narsa zo'r joy, odamlar ham mehmon do'st, haqiqiy, haqiqiy o'zbeklar. Qo'yib qo'ying. Parkent xalqi bir anaqa xalq ekanda, nima desam o'zini bir nimalari bor ekan, urf odatlari hammasi yoqdi kerak. Ha, rahmat aka, o'zingiz qayerdasiz? O'zim Andijondan. Andijonni qayerdan? Yana o'zim shahardan. Hamma. Kelyo aka. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Qizlar yo'q. Qizlar yo'q. Kimdir pichirlagan bo'lsa, qiz bola deb o'ylayapsiz. Qizlar qidirib yurgan bo'lsangiz, qizlar yo'q lekin bu yerda.